Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bərçəmizge Ramazanı şərif mübarək olsun. Avvala bu işte başlarıkenimiz Allah Teala'dan hayırlar sorab alıp ötkərlərimizi cəhli cennetten buluşunu soruyumuz. Avvalan bar Bəlixçidən ötkən büyük əcdadlarımızdı, büyük əvliyayı, ulamayı, fuzalalarımızdı, hayatlarını örgəniş bərçəmizge ibret məktəbidir. Şunday ikən biz avvala ötkərlərge layiq olub onlarda həmişə duayı hayırlarını esləb yad etişimiz şərtdir və fərzəndlərimizgə bildirmağımız gərəkdir. Bu yolda hərəkət qılgən bərçəmizini Allah Taala günahlarımızı özü keçirsin. Bugün başlaydıqan mənə bu işimizdir, başlaşımızga səbəbçi bulgən Allah Taala rəhmət etsin. Bəlaçdı məni Şirəlçik qışlağıda yaşayan rəhmətli Mulla Qurban buva Haydar oğlu rahmetliyini Allah'ım göylən cennet bahçelerden eylesin. Bu kişinde Allah'ım bana bu yazgan balıkçı tarixi den hikaye ve rivayetler eseri bugün gavlat ki balıkçını ötken acıdatlarından bir miras sifatla bizlerge kaldı. Allah'ım ilahim ötkenlerimizi Kur'an gürlən yara ile Mulla Qurban buvamızda Allah'ım göylən cennet bahçelerden eylesin. Bugünkü birinci ilk inşallah bu insanda nimesi bilen başladığı işimiz bərçəmizge tanış bulgen Sofa Ata Buva Hazretlerinin şu haqda buladılar. İnşallah başladık. Sofa Ata Buva Məsləhətki körə Sofa Ata Buva Gəday Topmaz qışlağıdan qərar topgen. Ziyaratgahı ise Gəday Topmaz qabristanı ve qabristan atrafı bulup özünün qabri aniqlangan emas. Hatta ki tahmin qilishdan olis. Qabristonga qo'shni bo'lib yashagan Nur buvaning aytgan so'zlariga qaraganda Nur buvadan Alloh rozi bo'lsin. Necha asrlardan ilgari ham ulug' ajdodlarimiz mulohazalari bilan tahminiy fikrlar qilishib Sofa Ata qabri ramzini qabriston o'rtasiga tiklashga rozi bo'lishgan ekan. O'tmishda ulug' ajdodlarimiz tiklagan qabr ramzi va qabrni o'z ichiga olgan kichik hajmdagi maqbara hozirgacha qabriston o'rtasida qad ko'tarib turibdi. Maqbara vaqti-vaqti bilan ta'mirlanib turiladi. Maqbara atrofidagi qabriston juda qadimiy qabristonlardan bo'lib, u yerga Gaday Topmas mahallasi, Yalamush, Katta Buloq mahallalari va Baliqchi yurtining markaz mahallasi xalqi o'tganlarini shu qabristonga dafn etadilar. Bu mazargahda Taci Mirza isimli kişi şayh olup istiqamat qiladi. Mazargahning kün batar tomonidan o'tmishdan meros bo'lib qolgan masjid bor. Masjidning yoniga mustaqillik yillarining boshlanishi davrida qo'shimcha yana bir masjid va ikki qavatli qilib hujrachalar qurilgan. Bu qurilishlarni amalga oshirishda avvalgi Gaday Topmas aholisi Baliqchi xalqining xizmatlari juda katta bo'lgan bo'lsa, qolaversa o'sha davrlarda yurtidan kelib Sofa Ata nomidagi masjidda imomlik qilgan To'lanbay domlaning qilgan mehnatlari alohida tahsinga loyiqdir. Aholi esa To'lanbay domla boshliq Muazzam Tursun Ahmad buva, Ruzumbay buva va Tojiddin akalarining xizmatlarini hech qachon esdan chiqarmaydilar. Bu masjidda hozirgacha juma namozlari o'qib kelishmoqda. Sofa Ata mozorgohida maqtovga sazovor katta chinor daraxtlari ostida so'lim go'shalar, oromgoh salqin joylari bor. Katta buloqlardan qaynab chiqayotgan lazzatli suvlarini obi zamzam suviga qiyoslagin keladi. Bu oromgoh joy doim ziyoratchilar bilan gavjum. Sofa Ata diyoriga kelganda ham har kim qadamini o'ylab boshga to'g'ri keladi. Nopok kimsalar qadam ranjida qilsalar albatta biror noxush hodisa sodir bo'lishligi o'tmishda juda ko'p isbotlangan. Keksalarning aytishlariga qaraganda yaqin-yaqinlargacha hech bir kimsa Sofa Ata mozorgohi ro'parasidan ot ulov minib o'tolmagan. Ot minib o'tgan kimsalar bo'lsa albatta shikastlanganlar. Agar yaxshi niyatlar bilan kelib bu mozorgohda tilak maqsudlarini Allohdan tilasa, hech bir ziyoratchi bu yerdan noumid qaytgan emas. Dil pok bo'lsa, Sofa Ata doim hamroh. Abduqahhor aka Ismoilov Shiralchik qishlog'ida yashab o'tdi. Hayotlik davrida Sofa Ata to'g'risida o'z ko'zim bilan ko'rganlarim deb bizga aytib bergan kichik bir hikoyasi hali yodimda.
Men urush davridan oldin tuman ma'arif mudirining muavini bo'lib ishlaganman. Kunlarning birida Farg'onadagi bosh idoramizdan shoshilinch bir axborotnoma keldiki, biz bu axborotnomani maktab direktorlariga o'sha kuni yetkazishimiz kerak bo'lib qoldi. Buyruqqa asosan men Sofota va Cho'nqayma mahallalaridagi maktablarga borib, axborotni maktab direktorlariga topshirishim kerak. Piyoda yo'lga chiqdim. Nihoyat shom vaqtida Sofota ziyoratgohiga yetib bordim. Yo'l chetidagi qayrog'och daraxti ostida 4 kishi gurunglashib suhbat qurishib o'tirishibdi. Men salom berdim. Ulardan biri alik oldi. Ular bilan qo'l berib so'rashdim va bir oz dam olish ilinjida yonlariga o'tirdim. Ular suhbatlarini davom ettirib, o'tmishdagi bo'lib o'tgan allaqanday men tushunmaydigan voqealarni gapirishib o'tirishar edi. Men ularning suhbatlariga e'tibor bermadim. O'tirib bir oz hordig'im chiqqach, sigaret chekkim keldi. Men ahmoq cho'ntagimdan tamaki qutisini olib yonimda o'tirgan gavdali salobatli savlatli insonga uzatib, mabodo siz ham deyishimni bilaman, yo'g'i degan ovozni eshitdim. Qarasam yonimda hech kim yo'q. Qo'rqqanimdan dag'-dag' titradim. Oyoqlarimda quvvat yo'q. Yig'lab tavba tazarrurlar qilib yana yo'limda davom etdim. Bu hikoyani rost deb qabul etsak, azizlarimizdan biri ehtimol Sofota buvamiz o'z inilari bilan suhbatlashib o'tirishgandir. Hodisa birgina Allohning o'ziga ayon. Otamning otasining Umar Ali ellikboshi deydilar. Uning otasini esa Nurvali Sofi deydilar. Nurvali Sofining tug'ishgan ukasi Yusuf Ali Sofi der ekanlar. Nurvali Sofi, Yusuf Ali Sofilarning islom diniga e'tiqodlari juda baland bo'lib, Alloh yo'lida chin yurakdan ibodat qilishganligi sababidan ham Sofi deyishib, butun xalq nomlarini e'zozlab tilga olishar ekanlar. Bularning kasb-karlari duradgorchilik va naqqoshlik bo'lib, o'z hunarlari bo'yicha donig'i ketganlar. Baliqchi yurtida tengi yo'q usta bo'lishgan ekanlar. Katta otam Umar Alaning otam va buvalarimga aytgan so'zlariga qaraganda, bu aka-ukalarning qilgan ishlarini ko'rib mamnun bo'lgan Xudoyorxon Qo'qon shahrida qurilayotgan saroyi qurilishga olib ketgan ekanlar. Ota va buvalarimiz Xudoyorxon saroyini naqshinkor bezaklari bizning avlodlarimizga mansub deb faxrlanishar edilar. Kunlarning birida Nurvali Sofi otamiz oppoq dadamizni chaqirib, Umar Ali o'g'lim, biz tong yorishishi bilan hamma shogird ustalar bilan birgalikda Qo'qon shahriga borish uchun yo'lga chiqamiz. Safar oldidan hamma otlarni boqib, safar hozirligini ko'rib qo'ygin degan ekanlar. Oppoq dadamiz otlarni Ponavar to'g'on degan joyga Anhor bo'yiga haydab borib, bosh bovsiz boqib, o'zi bir kichik tepalikda yonboshlab yotib tong ottiribdi. So'ngra otam va buvalarimga ko'rgan voqea tafsilotlarini quyidagicha so'zlab bergan ekan. Tong yorishib namoz vaqti bo'ldi. Qarasam, panovar to'g'on oldidagi qayrog'och daraxti ostida 10 tadan ortiq sanamadim odamlar o'tirishibdi. Ularning oldilarida salla o'ragan juda gavdali kishi alohida o'tiribdi. Qator o'tirganlarning chekkasida jussasi kichik bir odam qo'li bilan imo ishora qilib meni bu yerga kel deb chaqirgandek bo'ldi. Men bormadim. Menga qarab bu imo ishorani yana takrorladi. Yana bormadim. Bir oz fursat o'tishi bilan o'tirganlar yuzlariga Fotiha tortishib o'rinlaridan turishib, ba'zilari otliq, ba'zilari yayov tarqalishib ketishdi. Saf oldi o'tirgan gavdali qora odam katta kanda arig'idan yengil hatlab o'tib, bir katta qora otni minib Sofota mazorgohiga qarab ketdi. Ular tezda ko'zdan g'oyib bo'lishdi. Lekin meni imlab davraga chaqirgan odam men tomon yurib kela boshladi. Yaqin kelganda tanidimki, o'zimizning Pirat devona ekan. Oldimga kelib, "Eh Umar Ali, ikki marotaba ishora qilib chaqirdim. Nega oldimizga kelib bormading?" dedi. "Men chaqirganingizni bilmadim-ku. Lekin patara buzurkorim hamrohlari bilan Qo'qonga ketish uchun otlarni kutib turgan edi. Men sizlarni oldilaringizga borib kelgunga qadar birorta ot qochib ketsa nima bo'ladi?" degan xayolga bordim dedim. Va so'radim, ular kimlar edi? Dedim. Pirat devona tanishtirdi. Oldimizdagi o'tirgan odam Sofota buvang, mening yonimda o'tirgan Dahiya ota, Ilamish ota, G'oyib buva deb hammalarini nomma-nom aytib berdi. Senga ulardan duo olib berish niyatim bor edi. Umar Ali bugun Baliqchida katta sayil bo'ladi, borgin. O'sha yerda uchrashamiz deb Baliqchi qishlog'iga qarab yugurib ketdi. Otlarni olib borib otamlarni safarga kuzatib qo'ygach Baliqchiga bordim. Pirat devonani ko'rdim. Odamlar orasida ba'zilarga hazil mutoyiba qilib, ba'zilarini so'kib, ba'zilarga qarab muqom qilib kuldirib yuribdi. Meni ko'rib, agar tegajonlarga ro'baro bo'lsang, yuzga qaramagin deb oldimda o'tib ketdi haligi ko'rganlarimni.
O'g'illarim, men hozirga qadar o'sha ulug' g'animatli fursatni boy berganligim uchun armon bilan yashab kelmoqdaman. Men Sofiya ota buvamizni o'z ko'zim bilan ko'rganman. Ilohim sizlarga ham azizlarimizni ko'rishlik nasib qilsin. Sizlar mendek armonda qolmanglar deb suhbatni tamomlagan ekanlar. Demak, siz bilan bizlarga yana bir sir oshkora bo'ldiki, aziz avliyolarimiz o'ziga nisbatan odamlar ixlosini qaytarish uchun g'aribona kiyinib yurishgan ekanlar. Sofiya ota buvamiz esa hamisha bar hayot. Shunday deb Sofiya ota buvamiz haqidagi yozilgan ma'lumotlarni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.